O'sha uchun hamma video alohida alohida bo'ladi. Kirdik. Bu yerga kiraman man, sizlar orqamdan kirasizlar. Hamma oldimga o'tirsin, hamma oldimga o'tirsin. 3800 berakey, Jasur, Sabina, kimdan berakey. Hozir bu yerga kiraman, sizlar orqamdan kirasizlar. Boshqa odamlar kirmasin, ana kirmoqchi edim. Kirmanglar, pastdagi qizil level degan narsani bos, Farruh. Ha, ana shunga kiringlar. Sabina, 3 kishini bos. Ya, san emas ekaning. Kishi bo'lmaymi? Bosdim. Ana bu yerga kim kirdi? Ana, men 3 kishini bosaman hozir. Kiringlar. O'rtadagisiga qadam, Farruh. O'rtadagisiga kirma, ana bu chetdagiga kir. Man kirganga. Man kirganga kirdingmi? Ana uchalamiz ham qo'shildik. Mana shu o'tiramiz, bo'ldi. Да, почти давай. Bo'lmi? Boshlandi. Agar qo'ng'iroq bo'lsa, oqshomga borib choy ichib kelasan. Ana, yoqqanmi? Uxlab. Biza shera biza. İyi bo'ladi. Ana. Qo'shiqcha olib bo'laman. Mana shuni 3 ta narsa topish kerak. Nima yer ko'rinmayapti? Qalaymi? Qalaymi? Hmm. Nesalaringni ham topib kelasan. Duk chiqdi. Mana. F. Hamma chiqsin. Hamma shartlarni bajarsin-da. Bo'sh ye, keyin vaqt ko'rsatadi. Ana bu yerdan barmoqchani bosib ustidan deydi, bosasan, kirasan, ana bu beradi, o'sha ustidan bosasan, keyin ketasan. Tushundingmi? Ana bu ovqat berish kerak. Ovqat ber. Uchta berdi. Nima? Uchinchisiga ko'rsatadi. Uchinchisini bosasan, keyin ovqatga chiqadi, o'shani bosasan, tamom. Yeymi yo'q? Yo'q. Yeysan, ha, yeysan. Yeymi? Kiringlar, kiringlar, namozga bo'ldi. Eshik yo'q namozga. Pastga tushdik. Kavladik. Ustidan bosasan, ovqatchani ko'p emas, bitta bosasan, keyin kosacha bilan qo'shsa, ana shuni bossang yeydi. Yana birini bosasan, deb bir keyin lapatgacha chiqadi-ku, lapatgacha. Ha, lapatgacha chiqadi, o'shani keyin chetidan qazishcha chiqadi, o'shani bosasan, qaziysan. Oxiriga borib yutamiz. Hammasini YouTube kanalimga qo'yaman. Keyin YouTube kanalimga qo'yganimga 110 so'z chiqibdi. YouTube kanalimga qo'yaman, faqat men telefonimdagi YouTube kanalimga qo'yaman. Bundan qo'yishdan qiyinroq ekan. Burger tushdi yana. Doim shunday omadliman-da shu o'yinga. Mana shu yerdan qaziyman. Qazib tushib ketish kerak, oxiriga borish kerak, keyin yutish kerak. O'lam bilan olmam borman. Nima bilan olma? O'lam bilan olmam borman. Men yeb tugatdim ularni qachon. Nima kam qoldi? Quvvatim. Ha, quvvat kam qoladi, keyin ovqat sotib olasanmi yo obedga chiqasanmi, beradi, o'sha olib yeysan. Hozirgida. Ha, quvvatim bo'lmadi. Biz jamoamizda yangi a'zo bor. Qo'rqib ketdimmi? Jamoamizda yangi a'zo, u ham do'stim desa bo'ladi. Tepada yashilcha chiqadi, o'shani bos. Hozir obed bo'ladi, ketdik. 10 sekund qoldi obed bo'lishiga. Qo'lingdagi ustidan yana bosasan. Kelasan, o noshtaga kel, hozir ovqat bo'ladi.